ای دوستم، ای برادرم، قدرگه یتینسیز بولسه اکنگیز، قولنه تتینسیز بولسه اکنگیز، بر کنه قرسه مدار تینگنگیز، بیگانلر تامان چپا آلمیسیز، اولردن باشقنه تاپا آلمیسیز، باشینگیزده تتین مشفیق سینگلینگیز، ko'tarar shu qizcha bir kun ko'nglingiz, g'amli kun kelganda shuni bilingiz, tashvishlar eshigin yopa olmaysiz, ulardan boshqani topa olmaysiz. Agar yoningizda bo'lsa opangiz, poyini emaklab suyib o'pingiz, musibat chog'ida har yon chopingiz, bozordan boshqa bir opa olmaysiz, ulardan boshqasin topa olmaysiz. Yaxshi kunda qadrin biling yoringiz, dard kelsa shu bo'lar ham bemoringiz, tarqalib ketganda yo'g'u boringiz, ko'z yoshni birovga sepa olmaysiz, shu yordan boshqani topa olmaysiz. Bugun sho'x yugurgan jajji bolangiz, artadi bir kuni ko'zda jolangiz, suykalib kelsa gar boshin silangiz, birovni bolasin o'pa olmaysiz, ulardan boshqani topa olmaysiz. Oh, qattiq avaylang bo'lsa onangiz, duosin olingiz bo'lsa otangiz, tuzating shu bugun aybu xatongiz, keyin kech bo'ladi, xafa bo'lmaysiz, ulardan boshqasin topa olmaysiz, ulardan boshqasin topa olmaysiz. المدح في حقق لي